Ozish uchun qancha harakat qilsangiz ham, lekin natija yo'qmi? Bunga sabab organizmingizdagi buzilishlardan. Bu muammolarga yechim bermaguningizcha siz ozishni orzu qilmasangiz ham bo'ladi. Assalomu alaykum, mani ismim Barno Suleymanova, 8 yillik tajribaga ega shifokor diyetolog. Hozirgi kungacha 28 mingdan ortiq insonlarga ortiqcha vazndan tez va samarali xalos bo'lishligiga yordam berib kelyapman. Xudo xohlasa, 17, 18 va 19 iyun kunlari "Oson ozib, qayta semirmaslik sirlari" deb nomlangan mutlaqo bepul onlayn marafon tashkil qildim. Ushbu marafonda stress va asabiylashishdan kelib chiqadigan sochlarni to'kilishi, oqarishi, charchoq, holsizlikdan, qorindagi yog'lardan qutulishni barcha sirlarini, organizmdagi gormonlarni to'g'irlash orqali stress va depressiyalarsiz ozishni boshlashni barcha texnikalarini va eng asosiysi, qorindagi yog'lardan 10 baravar mazali, to'yimli, yog'li, hech qanaqa cheklovlarsiz ovqatlanib turib qutulishni hamma sirlarini o'rgataman. Eslatib o'taman, bu marafon mutlaqo bepul, faqatgina vaqt chegaralangan. Shu sababdan hoziroq pastdagi tugmani bosib, tezgina marafonga qo'shiling. Marafonda ko'rishguncha.